O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi 14 ta so'zdan iborat nomga ega tashkilot asosiy vazifasi vatandoshlar bilan, ya'ni O'zbekistondan tashqarida yashayotgan o'zbekistonliklar bilan madaniy aloqalarni yo'lga qo'yish, ular bilan hamkorlikni shakllantirish, rishtalarni mustahkamlash buyuk vazifalar. Albatta, hozir O'zbekiston hukumatidagi qay bo'lim, agentlik, vazirlik, departament bilan gaplashmaylik, ular ortidagi mana shunday katta vazifalar haqida eshitamiz. Albatta, islohotlar olib borish oson emasligini ular darrov eslatishadi. Hamma o'ziga xos bosim ostida, o'ziga xos sinov ostida. Mana biz yaqingacha O'zbekiston hukumati vatandoshlar dardini tinglamaydi, vatandoshlar taqdiriga befarq deb yortib kelar edik. Bunga asos ham bor edi. Yillar davomida o'zimiz bunga guvoh edik. Bugun mana shu qo'mitaga kirib, uning faoliyati bilan tanishar ekanmiz. Qo'limizga mana shunday bir jurnalni tutqizishdi. Madaniy, ma'rifiy, ijtimoiy, siyosiy jurnal nomi O'zbekiston. Bu jurnal albatta mamlakatning targ'iboti va aynan vatandoshlar va O'zbekistonga qiziqqan auditoriya uchun mo'ljallangan. Bizning qator savollarimiz bor edi va mana shu qo'mita vakillari bilan yuzma-yuz o'tirib ularni muhokama qildik. Nima o'rgandik? Buni albatta suhbatdan o'zingiz bilib olasiz. Gap ko'p, umuman olganda Toshkentda hozirgi paytga kelib bilishadiki, xorijdagi o'zbekistonliklar vatanga eshik kengroq ochilishini xohlaydi va hukumat nazarida bu eshik tobora kengroq ochilmoqda, buning uchun qonuniy zamin yaratilmoqda, buning uchun iroda yetarli degan gaplarni eshitdik. Vatandoshlarni qiynayotgan masalalar O'zbekiston hukumati uchun muhim masalalar. Qolaversa, vatandoshlar va O'zbekistonni bir-biriga bog'lab turadigan, deylik, zanjirlar haqida gaplashdik. Biz mana azaldan endi vatandoshlar hayotini yoritib kelamiz. Eng ko'p eshitgan gapimiz shu bo'lardi: O'zbekiston hukumati bizning taqdirimiz bilan qiziqmaydi, O'zbekiston hukumati befarq bizga nisbatan. Lekin biz O'zbekistonni sevamiz va imkon bo'lsa, agar O'zbekistonda shunday sharoit bo'lsa, biz jon deb vatan bilan yaqindan ishlashni xohlar edik, vatanga deylik sarmoya kiritishni xohlar edik, umuman orzular haqida gapirishardi. Endi oxirgi 2 yildan beri eshitayotganimiz ochilyapti O'zbekiston va biz bilan hozir qanchalik ishlashga moyil ekanini bildiryapti. Lekin bu hali ham rasmiy bir darajada deyishadi. Mana siz, mana shu rasmiy idoraning vakillarisiz hozir. Gulchehra opa, qanchalik yo'lga qo'ya oldingiz vatandoshlar bilan, deylik, o'sha serqirra aloqani hozirgacha? Tashkil topganiga 2 yil bo'lmaganiga qaramasdan 19 ta mamlakatdagi 29 ta hamkor tashkilotlar bilan aloqalar qattiq yo'lga qo'yildi deb komil ishonch bilan ayta olaman. Bu yo'nalishda, xususan siz hozir aytib o'tgan Amerika Qo'shma Shtatlaridagi 4 ta shahar bilan o'tgan yili 1 mart kuni qo'mitamiz va shu vatandoshlarimiz tashkilotlar bilan o'tkazilgan video konferensiyani misol tariqasida ko'rsata olaman. Uni natijasida Amerika bilan ish olib boruvchi bo'lim boshlig'i, mana Zokir Xalilovich buni yana qo'shimcha qiladi, ancha ishlar qilindi. Xususan birgalikda yo'l xaritasi ishlab chiqdik, aniq vazifalar belgilandi. Vatandoshlarimizni takliflariga ko'ra ularni qiziqtiradigan adabiyotlar yetkazib berildi. Bu yil Navro'z bayramiga O'zbekistondan delegatsiya tashkillashtirildi. Qo'mita xodimining boshchiligida borib, Navro'z bayramini juda ham chiroyli qilib nishonlab kelishdi. Eng muhimi, hozir juda ham qattiq ishlanayotgan bir masala bor. Bu amerikalik vatandoshlarimizning farzandlarini O'zbekistonda dam olishlarini tashkil etish masalasi ustida ish olib boryapmiz. Real qadamlar tashlana boshladi. Albatta. Ya'ni bu qo'mita qandaydir bir byurokratik tashkilot emas. Yo'q, yo'q. Avvalobor prezidentimiz tashabbuslari bilan amalga oshirilayotgan ishlarni isbot sifatida bu Markaziy Osiyo davlatlari, qo'shnilarimiz bilan qilinayotgan ishlarni eng katta yutug'imiz deb bilaman. Vatandoshlarimiz o'zlarini tarixi vatanlariga kelib ketishi, turist sifatidami yoki qarindosh urug'larining uyiga kelishi bemalol amalga oshirilayotgani o'zingiz ham, balki mana bir necha kun O'zbekistonda bo'ldim deyapsiz, menimcha guvohi bo'lgansiz.
Bunu o'ziyam mamlakatimiz tomonidan, xususan qo'mitamiz tomonidan vatandoshlarimizga bo'layotgan e'tiborni ko'rsatib beradi deyman. Bundan tashqari xabaringiz bor, o'tgan yil oktyabr oyida Elyurt umidi jamg'armasi tashkil etildi. Aynan bu nodavlat notashkilot tashkiloti ham aynan vatandoshlarimiz bilan ishlashga qaratilgan. Xuddi shu yo'nalishda yuksalish Tashqi ishlar vazirligimiz, elchixonalarimizni olib borayotgan ishi buni isboti bo'lib turibdi. Endi bitta narsani ayta olaman komil ishonch bilan. Shu qo'mitamizni tashkil topishi, vatandoshlar bilan amalga oshirilayotgan ishi naqadar davlat darajasiga ko'tarilgani, naqadar davlatimiz, hukumatimiz e'tiborida turganini isboti deb ayta olaman. Va xuddi mana shunday organ yo'qligini uzoq yillar davomida tanqid qilib kelishgan. Ya'ni hukumatda aynan biz bilan ishlaydigan, bizning manfaatimiz yo'lida bizga bir qo'l cho'zadigan tashkilot yo'q deb kelishar edi. Va mana shu qo'mita tuzilganida biz shunday tahlil qildik. Ya'ni O'zbekiston hukumati hozir mana shu qo'mita orqali vatandoshlar bilan aloqalarni har jihatdan muvofiqlashtiradi. Ya'ni nafaqat madaniy aloqalarni, balki deylik biznes aloqalarni, ilmiy aloqalarni, texnologik balki to'g'rimi? Zokir Xalilovich, mana qo'shma shtatlarda bilamiz, ko'plab vatandoshlar bor, hozir tilga olib o'tganimizdek va ular orasida bizga doim aytib kelishadi, qanida biz imkon bo'lsa-yu biz O'zbekistonga sarmoya kirita olsak yoki qanida imkon bo'lsa-yu biz sheriklikda biror bir bizneslarga qo'l ursak deb. Lekin hozirgi davr ular uchun ham sinov. Ya'ni oldin ular ham aytishardi, orzu qilishardi va mana hozir agar O'zbekiston eshigi darvozasi ular uchun ochilayotgan bo'lsa, ulardan mana O'zbekiston hukumati nima kutyapti? Qandaydir bir ular tomonidan ham O'zbekiston tomon bir real qadamlar bo'lyaptimi? Mana shunday orzular bilan yashab kelgan vatandoshlar tomonidan. Bu haqda ko'p kengroq gapirsak ham bo'ladi. Bu investitsiya deganda, masalan, nafaqat ishlab chiqarishga, balki ta'lim sohasiga, meditsina sohasiga qaratilgan loyihalar, shularni ham inobatga olsa bo'ladi. Masalan, sizning gapingizda jon bor, haqiqatda shunaqa gaplar bo'lardi. Mana hozir shunga mana endi bemalol o'zligini ko'rsatishsa bo'ladi. Endi mana hozir Gulshahron gapirganlaridek, el yurt umidi fondi, yuksalish bular bizi hammamizni birgalikda hozir bular investitsiya kiritish, bundan tashqari o'sha Amerikadagi yoki xorijdagi yosh iqtidorli deylik vatandoshlarimizni O'zbekistonga kelib, O'zbekistonda o'zini foydasini ko'rsatish uchun shart-sharoitlar yaratildi. Masalan, xabaringiz bor, o'zingiz ham eshitgan bo'lsangiz kerak, bu O'zbekistonga hozir Amerikadan kelgan Yevropadan hozirgi kunda yaxshi yosh kadrlar o'z nomzodlari bilan kelib, ularga shart-sharoit yaratilmoqda. Ular o'zlarini o'z sohasi bo'yicha betta sinab ko'rishga sharoitlar bor. Bu ilk qadamlar, men bemalol aytamanki, tashaldi. Ilk qadamlar tashaldi. Endi albatta ularga nima deydi, Amerikadagi bo'lgan shart-sharoit bilan bizdagi sharoit boshqa. Bu uchun albatta ozgina vatanparvarlik kerak, fidoilik kerak. Ya'ni nima deydi, ozgina qiyinchilik bo'ladi bu yerda. Lekin vatan uchun undan o'tish kerak. O'shunga rozi qilish kerak. Agar qilishmoqchi bo'lsa, hozir bu yerdan yetarlicha quvvatlab olish mumkin. Albatta, albatta. Nafaqat u deylik bir investitsiya kiritib bir qanaqadir bir biznes sohasi, balki O'zbekistonning kelajagini o'ylagan bir sohalar, o'sha ta'lim sohasidan boshqa sohalarda yangiliklar kiritsa bo'ladi. Ular u yerdagi bor yangiliklarni bu O'zbekistonga kiritib, o'sha o'zlarini urushlarini qo'shsalar bo'ladi. Muayyan rejalari bo'lsa ularda, deylik biznes plan bo'lsa va ular qani kimga murojaat qilishimiz kerak deb o'ylanib o'tirgan bo'lsa, elchixonadan boshlashadi, to'g'rimi ishni? Albatta. Ya'ni elchixona vositachi. Albatta. Va mana bilamiz, hozirga kelib elchixonalarda aynan vatandoshlar bilan ishlaydigan diplomatlar bor, masalan, Qo'shma Shtatlardagi elchixonada, Nyu-Yorkdagi konsullikda. Undan keyin nima bo'ladi? Mana murojaat deylik elchixona orqali Toshkentga keldi. Undan keyingi jarayon qanday? Endi boy aytganimdek, yo'nalishiga qarab, masalan, sog'liqni saqlash yo'nalishi bo'lsa, elchixona Tashqi ishlar vazirligiga beradi, Tashqi ishlar vazirligi Sog'liqni saqlash vazirligiga chiqaradi. Sog'liqni saqlash vazirligi bilan elchixona yoki o'sha istagi bor odam aloqaga chiqib, ya'ni mutaxassis sifatida nima qilmoqchi-yu, nima sharoit bor-u, hammasini oldingini ko'rib chiqishadi.
bu hozirgi muloqotlar internet orqali bir soat ichida hamma narsani oydinlashtirsa bo'ladi. Va sizning qo'mita bu yerda qanday vazifani bajaradi orada? Yani bizni qo'mitamizni agarda bizga chiqsa masalan, biz ham shu vositachilik qilib muvofiqlashtirishga yordam beramiz. Masalan, bizga shukrlarda ham har mana Amerikadan bir aytganingizdek shu olim aka nomlaridan maktub keldi. Olimjon aka nomlaridan iqtidorli bir o'zimizni o'zbek vatandoshimizni O'zbekistonda shu aloqa hamda tashqi ishlar aloqalar bo'yicha o'zining bir yangiliklari bilan kirib O'zbekistonda ishlash istagini bildirgan. Biz shuni Tashqi ishlar vazirligi el yurt umidi fondiga chiqardik. Hozir ish olib borilyapti. 1-mart kuni o'tkazilgan video konferensiya natijasi o'laroq Olim aka Sharipov internet orqali O'zbekistonlik maktab o'quvchilari orasida inshoolar tanlovini e'lon qildilar. G'oliblarni o'zlari aniqlashdi, hamma bolalarni o'tkazgandan keyin bizga aloqaga chiqdilar. Endi sovg'alarimni berib boraman, bolalarga topshiringlar hammasini dedilar. Har bitta odam bilan bog'lanib, ayrimlarniki Qashqadaryolik bolalar bor edi, ularni qiynamanglar dedilar. Yo'limiz bilan ataylab borib, bolalarga o'sha yerda maktab o'quvchilarini orasida topshirib, buni tantanalar televideniya, radio orqali, ommaviy axborot orqali to'liq yoritdik, saytimizda ham buni ko'rsatdik. Neki maqsad farzandlarimiz, o'zimizni o'zbekistonlik farzandlarimiz olisda vatandoshlari borligini his etish kerak. Vatandoshlarimiz etsa, ularni O'zbekistondagi har bir inson bilishini, tanishini, ularni qilayotgan xayrli ishlardan xabardor ekanini bildirish. Mana qo'mitaning asosiy vazifasi. Demak, o'sha ruhan bog'liq ekanini, ruhiy madad borligini sezib turish, to'g'rimi? Vatandoshlarning ruhiyati aslida jiddiy masala. Chunki chet elga chiqishi bilan odam albatta vatanini sog'landi, hozirgina gaplashayotgan edik. Inson o'zligini bir musofir sifatida aytishi mumkin. Tashqariga chiqqaningizdan keyin anglaysiz, men kimman, dinim nima, kelib chiqishim nima, o'zimni qanday tanishtiraman bu dunyoga degan savollar, to'g'rimi? Va mana shu jarayondan ham immigrantlar ham sog'lom o'ta olmaydi, qiynaladi ko'plar. Endi mana vatandoshlar yig'ilganida mana hozir aytyapsiz, har xil tashkilotlar bor deb, asosan shu masalalar haqida ham gaplashadi. Ya'ni yangi mamlakatda, begona yurtda qanday yashayapmiz, o'zimizni qanday his etyapmiz degan savol. Mana shu borada ham izlanishlar olib boryapsizlarmi? Har holda chet elga chiqib turasizlar, gaplashasizlar vatandoshlar bilan. Ular qanday muammolarni ko'tarishadi siz bilan gaplashganda? To'g'ri, O'zbekistondagi jarayonlarga qiziqish katta. Hamma vatanim deydi, kelib ishlagisi keladi yoki yordam bergisi keladi. Siz aytgandek, farzandlari O'zbekistondan uzoqlashib ketmasligini xohlaydi, lekin ularning o'sha kundalik dardlari ham bor. Ya'ni hozir O'zbekiston hukumati menga biror bir jihatdan yordam bo'lishi mumkin, berishi mumkin bo'lgan mana bunday masala bor deb chiqishadimi sizga? O'tgan yili Vietnamga safarimizda qanchada Malayziyadagi talaba yoshlarimiz bilan uchrashuv o'tkazdik. 2 soatda ichida farzandlarimizni fikrlarini eshitib, men bir tomondan xursand bo'ldim. Hali aytganingizdek, olisga chiqqandagi musofirchilikda vatan hissini sezishi, ularni o'zlariga ta'lim bergan ustozlari haqida fikrlari, vatanda bo'lgan ro'y berayotgan o'zgarishlarga bo'layotgan qiziqishlari albatta ko'nglimizni quvontirdi. Lekin shu bilan birgalikda ularni o'zlarini qiynayotgan muammolarni ham yechdi. Masalan, eng oddiygina misol, ayrimlari o'qishga qiziqibman, IELTS topshiribman, qayerga qaysi yo'nalishda o'qishga ketayotganimni bilmayman-ku, lekin bu yerni iqlimini, sharoitini o'rganmanman. Kelgandagi moslashishim qiyin bo'ldi, ovqatlarni yomadim degan mana shunaqa masalalar ham ko'tarildi. Endi shu qo'mitamiz ishi faqat xorij bilan ish qilish emas-ku, o'zimizning talaba yoshlarimiz bilan do'stlik jamiyatlarimiz orqali shu uchrashuvlar chog'ida biz farzandlarimizga shularni yetkazamizki, chet elga chiqish bu yugurib borib o'qib diplom olib, xorijchi diplomini olib keldim emas. Balki o'sha davlatni muhitini bilish avvalo. U davlatdan faqatgina diplom bilim olib kelish emas, yana ma'naviy nima olib kelaman? Va u shu bilan bir qatorda vatanimni u yerda qanaqa man reklama qilaman degani.
juda katta vazifalar bunday olib qarasangiz. Men farzandlarimizga ham aynan shu fikrni miyalariga qo'ydimki, masalan, o'zingiz ham buni bilasiz-da, chet elda ko'p yurgan odam sifatida buni meni fikrimni tasdiqlaysiz. Ya'niki men bir haftaga borib yoki 5 kunga borib bu yurt haqida gapirib berganim bir boshqa. O'sha ichida yashab, o'zingizda qay tarzda shu davlatni ko'rsatishingiz boshqa. Ya'ni shu o'zbekistonlik fuqaroga yoki tor doirada aytsa, o'zbek bolasiga qarab bu yurtga baho berishadi. O'zingiz sezgan va sezmagan holda siz mana shu xalqning vakilisiz. Albatta, albatta. Masalan, elchilarimiz bu davlat tomonidan belgilangan maxsus tayyorgarlik ko'rgan, bilimli, tajribali inson bo'lsa, yoshlarimiz yoki ishga chiqayotgan odamlar bu oddiy xalqi ichidan chiqqan odamlar. Har bitta odam, meni fikrimcha, shu odamni kuzatadi. Shaxsan men ham turli millat vakillari bilan, turli xalqdan, boshqa xorijdan kelgan odamlar bilan gaplashganimda, ularning suhbatidan, ularning xulq-atvoridan shu davlatga qiziqishim paydo bo'ladi. Xalq diplomatiyasi deyishadi. Xalq diplomatiyasi o'zi oldindan O'zbekiston uchun begona tushuncha emas, oldin ham bo'lgan. Shunday, lekin hozir misli ko'rilmagan darajada o'zbekistonliklar ko'p. Ya'ni O'zbekiston dunyo bilan hozirgi kabi, hozirgidek darajada bog'lanmagan oldin va hozirgidek katta sonda o'zbekistonliklar dunyo kezib yashamagan, ishlamagan, to'g'rimi? Biz mana o'rganganimizda vatandoshlar dardini ular birinchi navbatda hujjatlar bilan qiziqishadi. Ya'ni mana hujjatlarni yangilash, konsullik ishlari qanchalik o'zgargan yoki isloq qilingani bilan qiziqishadi. Bu borada ham ishlar olib borasizmi yoki bu sizning vakolatingiz doirasiga kirmaydimi? Boyagi savolingizga xorijdagi vatandoshlar bilan endi xorijdagi vatandoshlar haqiqatda 30-yillarda, 20-yillarda chiqib ketgan vatandoshlar bor. Bular shu Amerikada Abdulla Xo'ja, Musatulla To'ralar, Turkiyada, Amerikada ularning bir dunyo qarashi boshqa edi. Hozirgi mustaqillikdan chiqqan vatandoshlarimiz o'sha chiqqandan keyin mana hozir 20-25 yil o'tgandan keyin ularni farzandlari paydo bo'ldi. Farzandlari katta bo'ldi. U yerda ota-onasi, farzandlari. Haligi farzandlarni shu hayotni ko'rib, ko'pchiligi shuni tasdiqlayaptiki, farzandlarini ya'ni o'zbekchilik, o'zbek mentaliteti, o'zbek an'analari, madaniyati shu narsalar o'zlarini farzandlarida ular ko'rishyaptiki, yo'qolyapti. Ya'ni ular o'sha mamlakatni yoshlariga u tabiiy qo'shilib o'sha muhitini yoshlar egallayapti. Bu esa shu ota-onalari va buvalari bormi ularda kattalarda o'zi nima azgina bir xavotirga sabab bo'ladi. Shuning uchun ular bizdan ko'proq shu yoshlariga darsliklar, o'zbek tili, ona tili keyin deylik ertaklar, shu o'zbek madaniyati tarixiga bog'liq bo'lgan har xil kitoblar, undan keyin milliy liboslarimizga, milliy kuy-qo'shiqlarimizga, musiqiy asboblarimizga shunaqa narsalarni ko'p so'rashadi. Masalan, nafaqat Amerikada, bu masalan, mana Finlandiyaga yaqinda borish deganda vatandoshlarimiz bilan uchrashuvlar, u yerda Navruz bayramini o'tkazdik. Keyin u yerda ham ko'p bo'lmasa ham bir 300-400 ga yaqin vatandoshlarimiz bor. U yerda ular ham xuddi shu masala, ya'ni bolalari tilini yo'qotyapti. Bu xavotirga solyapti. Shuning uchun shu narsalarda bizga yordam berishingizni deb so'rashdi. Endi hozir bizda hukumatimiz tarafdan bir yana yengilliklar bo'layotgani bu vatandoshlar uchun deylik yoshlariga O'zbekistonda o'qish uchun yengilliklar. Ya'ni talabalar ularga viza masalasi bo'yicha xabaringiz bo'lsa, talabalarning vizalari alohida yillik, 2 yillik bu vizalar joriy qilindi. Vatandoshlar uchun vatandosh vizasi bu mana hujjatlarni ya'ni yangilashtirilishi. Bular vatandoshlardan eshitganlaringiz, ularning orasida albatta, albatta. Albatta, biz shu xorijga chiqqanimizda, o'sha Amerikaga borganda yoki Yevropaga borganimizda ham shu vatandoshlarning suhbatda bo'lgan bu ularning iltimoslari. Chunki haqiqatda bu narsa 20 yilda endi ko'p ko'rinyapti. Masalan, 10 yil oldin ularda bu masala yo'q edi. Mana 20 yil o'tgandan keyin bu masala yosh bolalari tug'ilyapti, farzandlari, navralari ko'rishyapti. Chunki masalan,
Endi mana Buxoro yahudiylari bor, ular ham O'zbekistondan ketgan ko'pchiligi. Ular ham kelganda aytishadi, bizni bolalarimiz boshqacha bo'lyapti. Bu O'zbekistondagi tarbiya, O'zbekistondagi madaniyat u hech qatta yo'q bunaqa narsa. Ota-onasini hurmat qilish, shu narsani biz yo'qotyapmiz deyapti. Bu narsa menimcha bizani o'zbek o'zbekistonlik boshqa o'zbek fuqarolar vatandoshlarimizda ham shu narsa shu o'tyapti, shu jarayon ketmoqdi menimcha. Shuning uchun shuni saqlab qolish kerak, ya'ni o'zimizni mentalitetimizni, o'zligimizni saqlab qolish, madaniyat saqlab qolish uchun ularga bu ehtiyojlar paydo bo'lmoqda. Biz ham o'z tarafimizdan shularga yordam bermoqdamiz. O'sha mana Fransiyadagi meros assotsiatsiyasiga ham kitoblar yubordik. Olmaga Sharipovga ham yaqinda Navro'zga borishganda kitoblar taqdim etildi, musiqiy anaqalar, musiqa asboblari, undan keyin milliy liboslar, shularni taqdim qildik. Endi Atlanta shahriga borganda, mana Atlantada ham Navro'z o'tdi, ham ishtirok etishdi bizning delegatsiya. Ularga ham taqdim qilindi. Yangidan yangi mana shunday jamoalar ham paydo bo'lyapti. Mana Atlantadagi jamoa ancha yangi. U yerda ko'proq O'zbekistondan borgan yosh professionallar tuzgan tashkilot bu hozir. Lazmani Houstonda ham shunday tashkilotlar bor. Endi o'zbeklarni deylik, agar faqat Amerikani oladigan bo'lsak, har bir shtatdan topasiz hozir. Yevropa bo'ylab o'zbekistonliklar ko'p. Kanadada masalan, mana siz yaxshi bilasiz, Osiyo bo'ylab qancha o'zbeklar bor. Va ularning hozir aytganimdek, mamlakatga bemalol kirib chiqishi juda muhim omil. Endi bemalol kirib chiqish deganda ko'pincha vatandoshlar xuddi faqatgina hukumat nimadir qilib berishini emas, ular ham bilishadi, biz ham nimadir qilishimiz kerak. Ya'ni hujjat vaqtida yangilanishi kerak, zarur hujjat vaqtida olinishi kerak va konsulliklar albatta tez ishlamasligi mumkin har doim ham, to'g'rimi, muammoga qarab. Hozir juda ham bir qiziq jarayonga guvohmiz, mana jurnalist sifatida aytishim mumkin. Nolishdan qandaydir bir harakatga o'tdi vatandoshlar ham. Oldinlari deylik, bu asosli shikoyatlar bo'lar edi. Hozir ko'proq mana bunday qilib ko'rganimda mana bu narsa bo'lmadi. Yoki qandaydir bir tajribaga asoslanib ko'proq gapirishyapti. Ya'ni kirmoqchi edim, bildimki O'zbekiston menga yo'q qilgan. Shunday vatandoshlar ham bor. Ya'ni mana sizga ham murojaat qilishyapti, men O'zbekistonga bormoqchiman, lekin eshik menga yopiq, yordam bering degan bir arizalar keladimi sizga? Endi ochig'ini aytaman, hali bunaqa bizga arizalar kelgani yo'q. Fuqarolik ta'mini chiqarib yuborishgan qachon? Yo'q, yo'q. Bizga arizalar keladi, masalan, mana Kanadadan kelgan edi. Kanadada menimcha shu dekabr oyida yangi bir jamiyat tuzildi, O'zbeklar jamiyati. Shu jamiyat tuzilishida bir hamkorlik qilamiz deb. Endi bizning rejaga qarab sal nima bo'lib qoldi. Shuning uchun biz o'tga bora olmadik. Masalan, mana hozir nimada San Fransiskoda yangi jamiyat ochildi, xabaringiz bo'lsa, Navro'z ayyomida. Shunday. Ular bilan mana hozir aloqaga tushib, aloqaga kirib, markim shu mustaqillik bayramlari arafasida ular bilan bir tadbirlar qilarmiz. Mana uzoq yillar uzilib qolgan odamlar bor O'zbekistondan, chunki hamma ham bir dunyo qarindosh urug'iga ega emas, hamma ham deylik majbur bo'lmagan vatanga kelib ketishga 90-yil yillarning boshida chiqib ketgan o'zbekistonliklar bor. Ular agar hozir kelmoqchiman, lekin o'sha eski ayrimlari sovet pasporti bilan chiqib ketishgan, hali kela olmaydi. Mana shunday bir chigal bir holatlarda bo'lgan vatandoshlar kimga murojaat qilsin? Albatta, boyiga boya gaplashganimizdek, avvalambor shu elchixonaga murojaat qilish kerak. Ularga onsoroq murojaat qilish. Elchixonaga murojaat qilinsa, to'g'ri bo'ladi. Elchixona orqali shu tashqi ishlar vazirligi va tashqi ishlar vazirligi tegishli masala bo'lsa, ular ko'rib chiqadi yoki boshqa tegishli idoralar ko'rib chiqib, hozirgi kunda bilasiz, hozir juda ham hamma tashkilotlar juda bir o'tadanki yaxshi bir ruhda ishlanib, har bir masala tez-tez hal bo'yapti. Shuning uchun menimcha nima deydi, bir qiyinchilik tug'dirmaydi. Endi O'zbekiston hukumatining har bir bo'g'ini hozir vatandoshlar bilan ishlashi mumkin, to'g'rimi? Albatta. Mana siz hozir aytyapsiz, bu qo'mita deylik jonbozlik ko'rsatyapti. Boshqa deylik O'zbekiston hukumatining boshqa darajalarida, boshqa bo'limlarida ham shunday iroda bormi? Bor, bor, bor. Mana masalan, biz hozir aytganimdek delegatsiyalar tashkillashtirganimizda mana shu delegatsiya tarkibida turizm vazirligi, undan tashqari savdo sanoat palatasi, undan tashqari madaniyat vazirligi, bulardan tashqari boshqa yana vazirliklar bilan hamkorlikda biz delegatsiyalarni tashkillashtiramiz. Ya'ni
madaniyat sohasi bo'yicha madaniyat xodimlari, turizm bor, turizm reklama qilish. Ya'ni u yerda ham aynan vatandoshlar bilan shug'ullanadi. Albatta, albatta, har bittasida vatandoshlar bilan ishlash, yoshlar mana harakati juda ham faol ishlashmoqda. Har bitta tashkilotda vatandoshlarga bog'liq bandlik bilan ko'maklashish vazirligi ularda ham qo'mita bu o'rinda faqat muvofiqlashtiruvchi bir organ sifatida ishlaydi. Albatta, albatta. Bu bir reja asosida nima maqsad qo'yilyapti? Shunga ko'ra turli vazirlik idoralaridan hamma delegatsiya tashkil etilib, borib, hammasi kompleks tarzda bir shuni doirasida tadbirlar o'tkazilib kelmoqda. Endi mana hozir sizni ko'rib, tomosha qilib, tinglab o'tirgan vatandoshlar O'zbekiston haqida nimalarni bilishni xohlar edingiz? Anchadan beri O'zbekistonda bo'lmagan vatandoshlar, masalan, bormoqchiman degan bir orzuda o'tirgan. Komil ishonch bilan aniq ayta olaman. Tinch jannat makon yurt. Hamma yaxshi niyatli insonlar uchun ochiq yurt. Vatanparvar, xalqparvar rahbari boshchiligida, ya'ni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevich boshchiligida bag'ri keng xalq bu yurtda yashaydi. 130 dan ortiq millat vakili istiqomat qilishiga qaramasdan, bu bitta yagona yurt. Faqat tinchlikni oldiga qo'yib, yuksalish uchun yuksalish tomon qadam tashlayotgan, dadil qadam tashlayotgan yurt. Bemalol kelsin. Xush kelibsiz deb kutib olamiz. O'zbekistonga shoshilishsin kelishga. Yoshlarni olib kelishsin, oilalarini olib kelishsin. Chunki hozirgi O'zbekistondagi jarayon juda ham tez ketmoqda. Juda ham tez. Menimcha hozirgi paytda kelib, shu jarayonga qo'shilib, o'zlarini o'rinlariga ega bo'lishlar imkoniyatlari juda katta. Ya'ni O'zbekistonga, o'zlarining vatanlariga o'zlarini ulushlarini, o'zlarining hissalarini qo'shadigan eng hozirgi payt. Xorijda yurgan o'zbekistonliklarga O'zbekiston hukumatining munosabati salbiy degan tushuncha keng tarqalgan edi oldin. Masalan, hatto rasmiylardan ham eshitganmiz. Sotganlar vatanni sotganlar yoki vatangadolar degan qo'pol so'zlar ham ishlatilgan va hozirgi paytda ham ko'plab masalan O'zbekistonning ichida yurganlar shunday so'zlarni ishlatishadi ijtimoiy tarmoqlarda. Bu endi albatta qaysidir jihatdan o'sha illatlardan dalolat beradi, lekin umuman olganda hozir mana ikkalangiz o'sha vatandoshlar bilan ishlaydigan qo'mita vakillari sifatida O'zbekiston hukumatida biror bir salbiy deylik yondashuv yo'q deya olasizmi? Chet el yurganlarga, chiqib ketganlarga masalan, mana hozir vatanga keling deb chaqiryapsiz. Yo'q, yo'q. Hozirgi kunda unaqa salbiy qarashlar yo'q. Hozirgi kunda O'zbekiston har qatda chin yurakdan ochilgan o'sha vatandoshlar uchun eshiklar unaqa qarashlar yo'q. Ya'ni chetga chiqish ayb emas. Albatta, bilasizmi, hozir siz aytib o'tgan illat so'zini juda o'rinli qo'lladingiz. Balki ma'lum bir tarixiy jarayonlarga kirib, ma'lum bir noo'ri maqsadda kimdir o'zi tutgan, qilgan qilmishi uchun balki shunaqa holatga tushib qolgan bo'lishi mumkin. Lekin bugungi kunda men bir xalq vakili sifatida, shu vatandoshlar bilan ishlashga yo'naltirilgan qo'mita vakili sifatida komil ishonch bilan ayta olaman. Bunaqa yondashuv yo'q. Pok niyatli shu yurti o'zini tarixiy vatani deb bilgan har bir inson uchun O'zbekiston bu ochiq yurt. Har qanday imkoniyatini namoyon qiladigan yurt bu. Bu shunaqa yeri, zaminimiz shunaqa. Agar pok niyati bor insonlarga davlatimiz tomonidan men avval ham bunaqa munosabat bo'lgan deb o'ylamayman. Bugungi kunda shu ishi ichida yurgan odam sifatida aniq ayta olaman. Yo'q. Hammaga birdek yaxshi yondashuv. Katta rahmat. Sizga rahmat. Sizga rahmat. Intervyuda suhbatlarimizda muhokama qilganimizdek, hozir har ikki tomon uchun sinov davri, ya'ni O'zbekiston xalqi va hukumati vatandoshlardan
Mamlakat rivoji yo'lida hissa qo'shni kutmoqda. Vatandoshlar esa azaldan qaniydi O'zbekiston ochilsa va imkoniyat derazalari paydo bo'lsa-yu biz yordam bersak, biz o'sha vatan taraqqiyotiga hissa qo'shsak deb kelishar edi. Mana maydon ochiq, kelinglar, yordam bering, hissa qo'shing degan gaplarni eshityapmiz. Xo'sh, siz nima deysiz? Bilamiz, bu ko'rsatuvimizni ko'plab vatandoshlar tomosha qilishyapti va siz mana hozir rasmiylardan, mutasaddilardan eshitgan gaplarga nisbatan qanday munosabat bildirgan bo'lar edingiz? Fikr va mulohazalaringizni bilasiz. Qayerda yozishni? Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda, YouTube kanalimizda, amerikaovozi.com saytimizda bu material bilan to'liq holda istagan paytingizda tanishishingiz mumkin. Albatta, biz vatandoshlar hayotini yoritishda davom etamiz. Nafaqat Qo'shma Shtatlardagi, balki Turkiya, Rossiya, Osiyo mamlakatlari bugun o'zbekistonliklarni dunyoning turli burchaklarida uchratamiz. Toshkentdan Amerika ovozi uchun men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.